Ukraina Rossiyaning yana bir yirik neft zavodini bombaladi. Qurbonlar bor. Rossiyada 100 ga yaqin odam Ukraina haqida qo'shiq aytgani uchun ushlandi. Rossiyada qamalgan o'zbekistonlik yigit urushga yuborildi. AQSh ayrim davlatlarni dollardan mahrum qilishi mumkin. Ukraina Rossiyaning yana bir yirik neft zavodini bombaladi. Qurbonlar bor. Rossiyaning janubidagi muhim neft zavodi yana nishonga olindi. Hujum oqibatlari og'ir. 25-avgustga o'tar kechasi Ukraina dronlari Krasnodar o'lkasidagi Afepskiy neftni qayta ishlash zavodiga zarba berdi. Hujum ortidan zavod hududlarida kuchli yong'in chiqdi. Mahalliy rasmiylarga ko'ra 2 kishi halok bo'lgan, yana 2 kishi jarohatlangan. Dron qoldiqlari temir yo'l stansiyasi hududlariga ham tushib, kamida 10 ta xususiy uyga zarar yetkazgan. Bu oddiy korxona emas. Afepskiy zavodi yiliga 6,25 million tonna neftni qayta ishlash quvvatiga ega va dizel, benzin hamda boshqa neft mahsulotlarini ishlab chiqaradi. Zavodga avval ham dron hujumlari bo'lgan. Bu galgi zarba esa Rossiyaning janubiy yoqilg'i infratuzilmasiga bosimni yanada kuchaytirmoqda. Rossiyada 100 ga yaqin odam Ukraina haqida qo'shiq aytgani uchun ushlandi. Rossiyada oddiy festival kutilmaganda xavfsizlik reydiga aylandi. 22-avgust kuni Viborg shahri yaqinidagi o'rmonda o'tkazilgan Day X Night festivaliga xavfsizlik xodimlari bostirib kirdi. Mahalliy ovlarga ko'ra 100 ga yaqin odam ushlangan. Rossiya manbalarida ayrim ishtirokchilar Ukrainani qo'llab-quvvatlovchi qo'shiqlar kuylagani, Ukraina ramzlari va giyohvand moddalar aniqlangani da'vo qilinmoqda. Ammo festival musiqachilaridan biri bu ma'lumotlarni rad etdi. Uning aytishicha, tadbirda Ukraina bayroqlari bo'lmagan. Ko'pchilik hujjatlari tekshirilgach qo'yib yuborilgan va faqat bir kishi giyohvand moddalar savdosi gumoni bilan ushlangan. Reyd bo'yicha Rossiya rasmiylari va festival tashkilotchilari hozircha yakuniy izoh bermagan. Rossiyada qamalgan o'zbekistonlik yigit urushga yuborildi. Rossiyada 10 yilga qamalgan o'zbekistonlik mahbus Rossiyadagi urushga yuborildi. Yaralanib esa jang maydonidan qochdi. 1988-yilda tug'ilgan samarqandlik M.B. Rossiyada 109 gram geroin bilan qo'lga olinib 10 yilga qamalgan edi. Uning sudlagi ko'rsatmasiga ko'ra, keyinchalik koloniyaga mahbuslarga Rossiyadagi urushda qatnashib muddatidan oldin ozod bo'lish taklif qilingan. U 2024-yil sentyabrda harbiy shartnoma imzolab, Luganskdagi jangovar hududga yuborilgan. Jang vaqtida mina portlashi oqibatida og'ir yaralangan M.B. gospitaldan chiqib Rossiyadan Qozog'istonga, keyin esa O'zbekistonga noqonuniy qaytgan. Ammo voqea shu bilan tugamadi. O'zbekistonda u boshqa fuqaroni noqonuniy ravishda chet elga olib chiqishni va'da qilib, $2000 olayotgan paytda qo'lga olindi. Sud unga 5 yil va 6 oy qamoq jazosi tayinladi. AQSh ayrim davlatlarni dollardan mahrum qilishi mumkin. AQSh moliya vaziri Scott Bessent Eronga qarshi yangi sanksiyalarga amal qilmaydigan davlatlar Amerika dollar tizimidan chiqarilishi mumkinligini ma'lum qildi. Vazirning aytishicha, Washington yangi sanksiyalarni joriy etishga tayyor, biroq ularning qachondan kuchga kirishini hozircha aniq aytmadi. Bessent boshqa davlatlarni AQSh talablariga jiddiy qarashga chaqirdi. Uning ta'kidlashicha, ikkilamchi sanksiyalar juda kuchli vosita bo'lishi mumkin. Ya'ni Eron bilan cheklangan savdoni davom ettirayotgan davlatlarning o'zi ham AQSh moliyaviy bosimiga duch kelishi ehtimoli bor. AQSh vaziri aniq qanday choralar ko'rilishini ochiqlamadi. Ammo uning bayonoti Washington Eron atrofidagi iqtisodiy bosimni yanada kuchaytirishga tayyorligini ko'rsatmoqda. Xalqaro maydondagi eng muhim va ishonchli yangiliklarni birinchilardan bo'lib kuzatib borish uchun kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosing va mavzu bo'yicha fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.